Bag'lon viloyatining Pulul deb atalgan mantiqasi bu yerda 2 kun oldin qahshatli suv toshqini ro'y berdi. Suv toshqinlar tufayli yuzlab uylar vayron bo'lgan va 100 dan ortiq insonlar halok bo'lib, shuningdek 100 dan ortiq insonlar ham yaralangan. Mana bu esa tasvirlarda ko'rasizlarki, uylar hammasi vayron bo'lib va suv toshqinlar tufayli yerga tabdil bo'lgan.